Assalomu alaykum barchaga. Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib, like bosishni unutmang. Bugun biz sizlar bilan juda ham mazali chiqadigan noodatiy dimlama taomini tayyorlashni o'rganamiz. Albatta, tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Birinchi bo'lib qozonimizga yuqa-yuqa qilib to'rab olingan dumbayog'imizni shunaqa terib chiqishimiz kerak bo'ladi. Va keyingi qatorga to'rab olingan go'shtlarimizni terib chiqamiz. Tabga ko'ra tuz va ziravorlardan foydalanamiz. Ikki dona to'rab olingan piyozni shunaqa qilib terib chiqamiz. Keyingi qavatiga kartoshkalarimizni terib chiqamiz. Buni ham ustidan tabga ko'ra tuz va ziravorlardan sepib chiqamiz. Keyingi qavatiga esa sabzi, sholg'om va lavlagi terib chiqamiz. Bir dona bulg'or qalampirini maydalab qo'yib chiqamiz. Va pomidorlarimizni shunaqa pare-pare shaklda to'rab qo'yib chiqamiz. So'ng bir dona karamni o'rtasini shunaqa qilib olgan bo'lishimiz kerak. Buni ichiga 2 dona tuxum chaqib solib yuboramiz. Hozir tuzlab olamiz. Qalampir, chesnok qo'yib olamiz. Va 1 stakan suv solamiz. Endi buni qopqog'ini yopib, 3 soatcha dimlab pishirib olishimiz kerak bo'ladi. Juda ham mazali bo'lib chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Mana dimlamamiz pishib tayyor bo'ldi. Endi bemalol dasturxonga tortishimiz mumkin. Ko'rinishi ham juda ham chiroyli bo'lib chiqadi. Mazasi ham juda ham mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, do'stingizga ulashishni unutmanglar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.